Assalomu alaykum. Yaqinda Surxondaryo viloyatini Boysun tumani Kosiblar mahallasidan Xurram Ziyodulla ismli fuqaromiz murojaat qilgan edi. Fuqarolarga qulaylik nuqtai nazaridan Telegram kanalida Kusherbayevga murojaat degan shunaqa kanal ochilgan. Bu yerda shu murojaatlar aktualligiga qarab e'lon qilib boriladi va mas'ul idora tashkilotlar uni o'rganib, hal qilish choralarini ko'radi. Bu yengillik bo'lish uchun qilingan. Biz bu murojaatlarni e'lon qilishda qo'yishda maqsadimiz faqat shu odamlarni dardini olib chiqish va muammoni hal qilishga qaratilgan. Hech kimni haqorat qilish, so'kish, kamsitish maqsadimiz yo'q va bundan keyin ham bo'lmaydi. Lekin men bu Surxondaryo viloyatini Boysun tumanidan deputatimiz bor ekan, Zohida O'zbekova, ularning erlari bor ekan, Sulton Sanjar ismli bu fuqaro mana shu murojaatni natijasida, ya'ni unga umuman tegishli joyi ham yo'q o'zi. Bugun tarmoq orqali meni shaxsan deputat sifatida vafot etib ketgan onamdan haqorat qilyapti. Endi chidab bo'lmaydigan darajada, to'g'risi men bunga shunchaki qarab tura olmayman. Agar boshqa joyda bo'lganda o'zim bilardim nima qilishdi, lekin bu kishi butun tarmoqda meni rasman shunaqa so'kib, yana rahmatli onamdan so'kib qoldiryaptimi? Bilish kerakki, bu mamlakatda birovni haqorat qilish, so'kish shunchaki qolib ketmaydi javobsiz. Shuning uchun bu kishiga o'sha Boysunni kuzatuvchilari bo'lsa yetkazib qo'yishlarini so'rardik. Sulton Sanjar aka, siz o'z aka deyishga ham arzimaysiz-ku, Sulton Sanjar xullas. Siz qonun oldida javob berasiz. Deputatni, fuqaroni haqorat qilganingiz uchun. Men bu ishni shunchaki tashlab qo'ymayman. Qonun oldida eng maksimal chora ko'rib javob berasiz. Men sizni shu javobgarlikka tortqizaman. Men bugun mana ichki ishlar vaziriga shaxsan arizani yubordim. I sizni jazo olganingizni ham butun xalqqa ko'rsatamiz. Va bilib qo'ying, qolganlar ham birovni haqorat qilish, onasidan haqorat qilish, ayniqsa erkak kishini or nomusi bilan bog'liq. Or nomusi toptalgan, tegilgan odam bilasizlar nima ish qilishini. Hamma ham buni shunchaki qoldirmaydi. Boysunliklar bo'lsa biz kuzatib turgan o'sha og'zi shaloq akaga yetkazib qo'yasizlar fuqaroga. Bu odam qonun oldida javob beradi. Bu surxondaryoliklarda o'zi nima ko'pini og'zi shaloqmi tushunmadim, lekin men buni shunchaki qoldirmayman. Mani onamni, vafot etgan onamni haqorat qilish mani oilamni, mani yaqinlarimni, mani qavm qarindoshlarimni haqorat qilish degani. Men oilamni haqoratlanishiga qo'yib qo'ymayman. Siz bu qilganingiz uchun qonun oldida javob berasiz. Buni yetkazib qo'yinglar va tarmoqdagilar ham bilsinki, umuman aholi kuzatib turganlar bilsinki, Kusherbayevni onasidan so'kyapti-yu, bu shunchaki chora, hech narsa qilmay kuzatib qoladimi degan fikr bo'lsa, yo'q, bu noto'g'ri. Men bu kishini qonun oldida javob beraman. Qildiraman. Qonunlar ishlasa albatta u kishi javob beradi. Kim bo'lsam qat'iy nazar. Qolganlarga tavsiyam, hech kim bir-birini haqorat qilmasin. Sağ olun.